Assalomu alaykum. Yana o'sha mashhur gap, ko'rpachan tagida pulini saqlab yurgan akaxonlarimiz. Sizlar uchun Isuzu texnikalariga eng kamida 25% to'lov bilan kredit ochildi. Ya'ni 3 yildan 5 yilgacha. Bugungi obzordagi modelimiz aynan Isuzu texnikasi. Inquire 90 Samasval. Men va yana Isuzu dealer Sanjarbek Telegram kanali, YouTube kanali boshqaruvchisi Sanjar akamiz bugun shu Inquire 90 modelini chiroyli obzor qilib beramiz. Aka, boshlaymiz. Bu modelimiz hamma biladi bu modelimizni, lekin asosan farqiga borish qiyin bo'lgan modelimiz Isuzu Inquire 90 salyarkali dizelda yuradigan modelimiz. Sanjar aka o'zlari Ponti xarakteristikalarni tushuntirib beradilar. Undan keyin kommentariyada qiziq savollarga javob berib, bir-birimiz bilan diskussiya qilamiz. Sanjar aka, Assalomu alaykum. Ushbu modelimiz Isuzu Inquire 90, ya'ni yangi zamonaviy ramaga o'rnatilgan o'sha bortli Samasval kuzovimiz. Ushbu avtomobilimizning motor qismi, eng asosiy qismi 155 ot kuchli turbinali 4 silindrli dizelli dvigatel o'rnatilgan. Bu motorimizga bemalol qo'rqmasdan gaz uстановка qilsanglar bo'ladi. 4-pokoleniya gazni bemalol o'rnatsanglar bo'ladi. 30 ga 70, ya'ni 30% seralka, 70% gazda yuradigan qilsanglar bo'ladi. Avtomobilimizning eng qulay taraflaridan biri eng talabgor tarafi eng ko'p yuk ko'taradigan hisoblanadi. 5 tonna 210, dokumentalniy texpasportda yoziladi, 5 tonna 210 bo'ladi. Xo'p, avtomobilimizning tormoz tizimi воздушный tizim, ya'ni havo kompressorlari bor. Havo tizimi o'sha tormozni mustahkamligini ta'minlab beradi. Sanjar aka, hozir aytib o'tib ketdingiz, gaz qo'ysanglar bo'ladi deb. Biz asosan avtosalon 2-3 firmalar bilan hamkorligimiz bor, ya'ni gaz o'rnatadigan firmalar bilan. Mijozlarimiz ko'p so'rashadi, 70-30 qo'ygan yaxshimi, 100% qo'ygan yaxshimi? Bizga ham bu savol qiziq, ya'ni u firmalarga murojaat qilamiz. Firmamiz asosan bitta Bahrom aka degan gaz servis rahbari bilan bir gaplashib qoldik. Shunda aytishyaptiki, "Lutchi deyapti, bunga gaz qo'ygandan deyapti, zavodskiy gazli modelni olgan ma'qul deyapti. Agar niyatlaring gazda yurish kerak bo'lsa. Agar 70-30 sistemasini ham qo'ysangiz bo'ladi. Gulistonda, o'zimiz Sirdaryoda professionallar bor, qo'yib beradigan. 70% gaz, 30% salyarka shu qishki kunida salyarka bilan nagruzka bo'lmagan holda harakatlanib tursangiz bo'ladi. Shu fikrga nima deysiz? Masalan, gaz qo'yib yoki Lutchi gazli modelni olgan yaxshi yoki 70-30 qo'ygan yaxshi deb o'ylaysizmi? Qaysi model? Endi buni bir tarafi bor. Gazli model olgandan keyin ham yana дополнительный gaz balon uстановка qilinadi. Gaz balon olgandan keyin дополнительный uстановка qilinsa, undan ko'ra shu dizelli variantini olib turib, o'shanga gaz uстановка qilgan yaxshi. Nimaga desa, 30% saralkada yurganlik hisobiga galovkani qurishi, o'sha silindrlar, qo'shinlarning qurishini oldini oladi va motorni uzoqroq xizmat qilishini ta'minlab beradi. 30-70 bo'lgandan keyin buni 100% saralkada yuradigan qilsa ham bo'ladi. Gazni yopilgan paytda, masalan, gazni o'chirib bo'ladigan, qo'lni yopiladigan bo'lgan taqdirda, bunda bemalol saralkada ishinglarni davom ettirsanglar bo'ladi. O'zbekistonda hozir eng ko'p Isuzu texnikasini kreditga aslida xarid qilishyapti. Kreditga xarid qilgan paytda bir kun to'xtab qolsa ham, o'sha kredit oluvchiga ziyon bo'ladi. Shu uchun saralkali olgan ma'qul. Ishini yozim bemalol ishlashadi. Shular. Ham turbinali motorimiz ekonomik 16 ta rasxod qiladi, 5 tonna yuk bilan 16 ta rasxod, bu menimcha ajoyib. Aka, endi olish tartibini ham bir aytib o'tib ketinglar, xaridorlarimizga qiziq. Hozir olish tartibi bo'yicha keyinroq to'xtalamiz video oxirida. Hozir buni komfort tizimini gaplashsak, ya'ni kabinasi ichida qanaqa komfortliklar mavjud haydovchi uchun. Kabinaning ichida ko'rib turganingizda haydovchi uchun barcha qulayliklar bor. Oynalarimiz elektronik ko'tarib tushiriladi, bokovoy oynalarimiz isitiladi, o'sha har doimgidek markalari ko'rib turganingizda. Boya aytganimizdek, воздушный ручной tormozi, konditsioneri, sidinalarimiz bemalol suriladi.
qutisi 6 pog'onalik, eski modellarimizda 5 pog'onalik bo'lgan. Hozir bu N490 yangi model. Hozir hamma modellar ya'ni 6 pog'onali. Endi bort qismiga, ya'ni kuzov qismini Sanjar aka aytib o'tib ketadilar. Qanaqa funksiyalari bor, Hop, bort qismiga keladigan bo'lsak, buni основной eng ko'p solishtiriladigan modeli Isuzu MPR 82L, ya'ni zavodskoy o'sha CNG deyiladi. CNG bilan ko'p solishtirishyapti bu modelni. Hop, bu modelni CNG dan ustunlik tarafi ramasi baquvvat, chuloki, resurslari baquvvat hisoblanadi CNG ga nisbatan. Motorimiz 155 ot kuchi bo'lgani sababli ko'proq yuk ortishi mumkin bu model. Eng ko'p beriladigan savollardan biri ham o'sha. Bortimizga zavod 5 tonna 210 qoblat beradi, lekin buni o'zi bemalol 10 tonnagacha yuk ortib tushunib yurishda silindrimiz ham javob beradi bu talabga. Endi sizlarga samosvalimizni bort qismini ko'tarib ko'rsatamiz. Mana ko'rib turibsiz, bu samosvalimiz ko'tarilgan tarafi oldingi eski modellarda samosval haydaganlar biladi o'zi. Mana bu silindri kichkinaroq bo'ladi-da, asosan tayanch qaychiga bo'ladi, to'g'rimi? Xuddi shunaqa. Hozir endi zavod silindrni almashtirib, oldingiga nisbatan usulinli, ya'ni kuchaytirilgan variantdagi silindrni qo'ygan. O'shaning uchun hozirda qaychisiz chiqarilyapti. Buni zavod konstruktorlari tasdiqlagan shu narsani. O'shaning uchun har xil bo'lar bo'lmas kommentariy yozgandan ko'ra o'sha konstruktorlar tasdiqlab o'sha 5 tonnani ko'taradi deb bergan, ko'taradi. Endi qaychi qo'yilishining sababi avtomobilimiz notekis joyda bortini ko'taradigan bo'lsa, yonga olib ketib qolmasligi, o'sha olganda ham o'nli sindirib qiyshaytirib tashlamasligi uchun qilingan narsa aslida. Yo'qda mana baribir xavfsizlik o'ylangan. Uni ko'tarib, masalan, amini ushlab qolsa ham bo'ladi. Endi bu bunaqa narsalar ham bor. Lekin shunaqa klientlar bor. Men o'zim sotganman mashina. Sirazi olib, mashindan qaychi qo'yishgan ekanda, o'zlari ustanovka qildirgan ekan. O'zlarining xavfsizligini o'ylab qilyapti, chunki bu samosval bilib bo'lmaydi, loy qiyshiq joylarda bo'lib qoladi. Ba'zida mana bu beton qoplarda ortsa, bir tarafda qop ketsa, qiyshaytirish mumkin-da. Shunaqa bu Isuzu'ni oladigan odam hech qachon o'zini vesida ortmaydi. 2 tonna olsa 5 tonna ortadi, 5 tonna olsa 10 tonna ortadi. 10 tonna olsa 15 tonna o'zadi. O'shani hisobiga. O'shaning uchun ishonchli modellar har doim talabgor bo'ladi. Hurmatli kuzatuvchilar, mana shu modelimiz N490 modeli zavodskoy model hisoblanadi. Ya'ni zavodning xarakteristikasi bo'yicha 5 tonna yuk ko'tarish qobiliyatiga ega bo'lgan model. Buni gazli modeli ham bor. U zavod xarakteristikasi bo'yicha 3,5 tonna deb belgilangan. U ikkita 150 litrli gaz balloni bor, lekin tuzilishi, shakli, hamma narsasi bir xil. Даже kubaturasi ham bir xil bo'ladi, silindrlari absolutni bir xil bo'ladi. Endi olish tartibi qanaqa? Sanjar aka, o'zingiz tushuntiring olish tartibini. Olish tartibi 3 xil ko'rinishda: naqd, pul ko'chirish yoki kredit yo'li bilan amalga oshiriladi. Hop, основной kreditga olinadi. Kreditda eng minimal foizi 25% dan boshlanadi. 25% ga agar kredit oladigan bo'lsanglar, avtomobilimizni o'sha avtokreditga zalog sifatida 2023-yildan oshgan avtomobil zalogga qo'yiladi. Oylik to'lovlariga keladigan bo'lsak, oylik to'lovlari ham o'sha minimalni hisoblangan. 5 yilga nisbatan olinadigan bo'lsa 16 milliondan boshlanib 6 milliongacha tushadigan tartibda bo'ladi. Boshiga 200 million plyus bo'lsa, ushbu avtomobilda bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Ushbu avtomobilimizning tan narxi 681 million 500 ming so'm.
bugungi kunda o'sha aktualniy narxi 681 million 500 ni tashkil etadi va avtomobilimizdan hozirda 2 ta dona sotuvda mavjud. Hurmatli kuzatuvchilar, nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol bizga murojaat qiling. 24/7 demasak ham bemalol ertalab soat 9 dan kechki 9:10 gacha bemalol telefon qilishlaring mumkin. Sizlarni avtosalonimizda kutib qolamiz. Maksimal darajada sizlarni rozi qilib yuboramiz. Hurmatli kuzatuvchilar, kelinglar, kreditsanglar kredit, naqdsanglar naqd, hammasini maksimal darajada qilib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi obzorlarimiz kommentariyada yozib qoldiringlar. Qaysi modelimizga obzor qilishdi. Rahmat. Xayr, sog' bo'linglar.